Ha, kelin keldingizmi? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nima bo'ldi, kelin? Biror yangilik bormi? Oyjon, bilasizmi? Doktorlar aytishdiki. Ha, bo'ldi, to'xtang. Bildim nima deyishganini. Xullas, yangilik yo'qmi? Yo'q, oyjon. Ozgina davolansangiz hammasi yaxshi bo'ladi deyishdi. Oyjon, faqat jahlingiz chiqmasin. Hammasi Allohdan-ku. Xudo xohlasa bizga ham nasib qilgani bordir. Yo'q, sizga nasib qilgani yo'q. Men bilaman. 5 yildan beri bo'lmagan endi bo'ladimi? Dori darmon deysiz, ichingiz dorixona bo'lib ketgandir. Bo'lganda shu paytgacha bo'lardi-da. Ataylab qilayotganim yo'q-ku, oyijon. Xo'p. Ataylab qilmayotgan bo'lsangiz juda yaxshi. Men sizga bir oy ruxsat beraman. Agar bir oyning ichida yangilik bo'lmasa, sizlarni ajrashtiraman. Oyijon. Tamam. Oyijon, poyijon demang menga. Boring, ishlaringizni qiling. Kiyimlaringizni almashtiring. Bahromjon, bolam, kuni kecha Miyassar xolang bor-u, nevarali bo'pti. Eshitib, biram xursand bo'ldim, biram xursand bo'ldim. Men ham qachon bir dugonalarimga nevarali bo'ldim deb maqtanar ekanman. Havasim keldi rostdan ham ularga. Oyi. Xudo xolasa siz ham nevarali bo'lasiz. Katta beshiklarni olasiz. Siz ham hamma qator maqtanib yurasiz. Xotiningni bu yurishida qiyin-ov menimcha. Bahro, ajrash, bolam. Ming davolamaysanmi, million-million pul sarflamaysanmi, baribir foydasi yo'q, bolam. Chunki bularni qonida bor. Men surishtirib chiqdim, xotiningni qarindoshlarida bor ekan farzandsizlik. Oyi. Meni shuni o'ylab yuribman. Lekin azgina sabr qilaylik. Boylik bilan farzandi ertagacha yo'q deyishadi-yu. Xudoim berib qolar. Shuncha sabr qildik, yetmaydimi bolam? Oyi. Men ham xursand bo'lib yurganim yo'q-ku. Ertalabdan shuni eslatishingiz shart-a. Bo'pti, oyi. Duo qiling. Amin. Eson-omon ishingga borib kelgin. Allohim panohida asrasin sizni. Bo'pti, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi borib kelgin. Bu kelin bilan ajrashmasa, bir amalla baribir ajrashtirishim kerak bularni. Oyi. Eshitishimcha, ukamni ajrashtirmoqchi ekansiz. Ha, shunaqa narsalar tez yetib boradi-ya senga. Oyi, har holda men ham sizning o'g'lingizman. Oilada nima bo'layotganini bilaman-da axir. Ha, ajrashtirmoqchiman. Lekin bu kelin tushmagurni ajrash niyati yo'qmish. To'g'ri qildi. Oyi, nima qilasiz tinchgina yashayotgan ukamning oilasini buzib? Ana, sizni ajrashtirib,
uyingizga olib keldingiz. Biz erkaklarni ham o'ylaysizmi? Aka-ukalar ko'chaga chiqa olmay qolamiz. Kim bo'ladi ertaga singlimiz? Birontasiga o'ynash yoki ikkinchi xotin bo'ladimi, oyi? To'g'ri tushuning, oyi. Biz ko'chada yuradigan erkaklarmiz, aka-ukalar. Nima qilasiz oilasini buzib? Maqsadingiz budalarni qo'rqitib qo'yish edi. Lekin nima qildingiz? Qosh qo'yman deb ko'z chiqarib qo'ydingiz. Endi qudalaringiz kelmaydi hayotda. Sen nima menga aql o'rgatgani keldingmi? Singlingni hayoti o'xshamaganiga men aybdor emasman. Xo'p, siz aybdor emas ekansiz. Lekin nimaga ukamning oilasini tinch qo'ymaysiz? Oydek kelin. Sabr qilsa bo'ladi-ku, oyi. Hey jim bo'l. Sen o'zi xotiningni pinjiga kirib olgansan. Uydan qochib ketib endi menga aql o'rgatyapsanmi? Oyi. Uydan qochib bo'lsa ham oilamni saqlab qolyapman. Xo'pmi? Xafa bo'lmang-ku. Keliningiz to'g'ri qildi, ajrashmayman deb. Qo'ying, o'zlari yashasin. Uzukka ko'z qo'yganda, Xudoim beradi farzand. Endi buni ham baxtsiz qilmoqchimisiz? Sizlar juda ham aqlli bo'lib ketgansizlar. Nima qilayotgan bo'lsam, men sizlarni o'ylab qilyapman shu narsalarni. Ko'rdik, oyi, o'ylaganingizni. Singlimizmi? O'tiribdi hozir uyimizda. Nimaga shu singlingni qo'ymaysan? Senga og'irligi tushyaptimi? Tushyapti. Tushyapti, oyi. Biz erkaklar ko'chaga chiqamiz, aka-ukalar. Singlisi qaytib kelgan, umuman qaytib kelgan qizdan yomoni yo'q deydi, oyi. Choyxonalarda o'tira olmay qolamiz ukam bilan. Endi ukamni hayotiga qo'shilyapsizmi? Oyi, men qarshiman. Bunga yo'l qo'ymayman. Xafa bo'lmang. Men sendan so'ramayman. Bekorga aytishmas ekan. Ota-onang qanaqa bo'lsa, boylab boqin deb. Keneye, labi. Menga qarang. Hay, eshitaman. Siz ataylabdan akamni qiynayapsiz-a? Bu nima deganingiz? Nimaga akangizni qiynashim kerak? Menga ham shu yurish yoqyapti deb o'ylayapsizmi? Yoqmasa ajrashing. Nimani kutyapsiz? Mamnaqa yurib akamni baxtsiz qilmasdan tinchgina ajrasha qoling. Yoki tezroq farzand ko'rishga harakat qiling. Nimaga hammanglar kelib menga gapirasizlar shunaqa? Xuddi men shu narsani xohlagandek. Ichimda nimalar o'tayotganini o'zim bilaman. Ha, sizga o'xshab voz kechib ajrashib keta olmayman men. Tushunmadim. Siz hozir ajrashib kelganimni yuzimga solyapsizmi? Uzr, tilimdan chiqib ketdi. Unaqa demoqchi emasdim. Xafa bo'lmang. O'zimni uyimga meni sig'dirmayapsizmi hozir? Nima demoqchi bo'ldingiz? Yo'q, yo'q. Nima deganingiz u, Kenay? Akam eshitsa nima deydi? Ha? Aka? Tinchlikmi? Men bu Kenayim, ajrashib kelganimni yuzimga solib, o'zimni uyimdan meni haydayapti. Tushunmadim, Shahlo. Sen nima deyapti? Shu gap rostmi? Gapirgan gapingizni gapiring akamga. Bahrom aka haligi. Rostmi deyapman senga? Bilmasdan gapirib yuboribman. Lekin o'zlari ham. Nima o'zlari ham? Nima o'zlari ham? Sen hali sinimni chiqishtirmayapsanmi? Sen bu yerga kelgan? Nima yerga yurgan? Kelgan joyga yurgan aka. Innamagan sari tilingga erk beradigan bo'lib qolding san. Mashinaqa bo'ladi. Hali bilmabsan meni. Ha, ukajon. Meni yo'qlab kelibsan-da, a? Ha, opajonim, siz rosa ham sog'ingandim. To'g'risini aytsam, onam ham hamma sizni sog'inganlar. Lekin bilasiz, kela olmaydilar. Onam ham kasal bo'lardi, ozgina ginalarni unutib.
o'zi kelmadi, lekin mana shu narsalar sizga beribordi. Dorilaringiz, yana bir ikkita shirinliklar bor, o'zingiz yoqtirganida. Rahmat ukajon. Ovora bo'psiladi. Ovorasi bormi, opa? Opamsiz o'zimi? Opa, nimaga uyimizga bormayapsiz? Endi baribir kelinman. Indamasdan chiqib keta olmayman. Mayli, opa. Nima bo'lsa ham sog' ekansiz. Shundan xursandman, opa. Boringizga shukr. Rahmat, akajonim. Mayli, opajon, unda menga ham ruxsat. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p. Yur, seni kuzatib qo'yaman. Voy. Nima ekan? Voy. Savol, paslar. Biror tuziroq narsa ham berib yuborishi bilmaydi bular. Tovba. SMS keldi mi? Voy tovba. Nimasi bo'ldi bu? Voy. Tushunmadim. Qudam shunaqa deyaptimi? Hali kesin ko'rsataman. Ha, oyjon. Ha, kelin. Siz nima bo'layotganini bilyapsizmi? Nima bo'ldi, oyjon? Mamani olingda, onangiz yozgan SMSni o'qing. Oy. Oyjon. Menimcha adashib yozvorgan shekilli. Shuncha gapni adashib yozadimi? Ana qarang, yana nimadir yozdi, bering. Ber. Yo, oyjon, qo'yavering. Bering menga. Menga sizni oyingiz narsalari umuman kerak emas, tushundingizmi? O'zi qurumsoq qodam shu paytgacha nimadir qilib berganmidi menga? Oyjon, bu nima deganingiz? Nima bu? Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Men jinni emasman, ko'rmasman. Ko'ring. O'qing. Ahvolini qarang, nima bu? Oyjon, sizga ham bo'lsin deb shirinliklar berib o'rgandilar. Meni aldamang, SMS kelib turibdi-ku, hech kim ko'rmasin, yemasin deb. Oyjon, uzr. Menga qarang, uzringizni pishirib yeng, tushundingizmi? Turing, boring, ko'zimga ko'rinmang, yoqmayapsiz. Men shirinlik umuman yemayman. Olib keting mana bu narsalaringizni. Savol. Shirinlik deb zahar qo'shib berganmi, xudo biladi bularni. Tavba qildim, paslar. Oyjon, men hozir. O'tiring mana bunda. Keling, o'tiring. Labbay, oyjon. Siz tepsa tebranmaslar xilidanmisiz deyman, a? Nega unaqa deysiz, oyjon? Nimaga emish?
odamam shunchalik bez bo'ladimi? O'rningizda biror bir g'ururli ayol bo'lganda allaqachon ketib o'rgan bo'lardi. Siz yana hech narsa bo'lmaganda yuribsiz. Sizga gapam ta'sir qilmas ekan o'zi. Oyjon. Men oilamni saqlab qolish uchun harakat qilyapman-ku. Farzand ko'rish uchun ham harakat qiling unda. Balki o'shanda ham oilangizni saqlab qolarmidingiz? Xo'p, oyjon. Ha, oyi. Nima qilas shunga gapirib? Bunga gap ta'sir qilarmidi o'zi? Ta'sir qilib qolar deb gapiryapman-da, qizim. Foydasi yo'q bunga gapirishni. Nilufar. Nimaga meni tinch qo'ymaysizlar? Meni aybim nima? Nima farzand ko'rmaganimmi? Bu hammasi Xudodan-ku. Men ham birovni farzandiman. Oyjon, aybim bo'lsa ayting. Aybingiz bor. Bor. Lekin uni o'zingiz ham yaxshi bilasiz-ku. Bilaman aybimni. Lekin bu narsani men ayb deb hisoblamayman. Buni hammasi yaratganning qo'lida. Ko'rdingizmi? Buni tili ham chiqib qolgan. Kecha akamdan yegan kaltaklaringiz esingizdan chiqib ketdimi? Kecha menga, bugun oyimga bemalol gap qaytaradigan bo'lib qopsizmi? Ha, kenayi? Akam kelsa yana akamga aytib berishim kerakmi sizni? Keling aka, assalomu alaykum. Yana nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Ha? Ha, nima bo'lardi? Ko'rib turibsan-ku, bolam. Yana keling gap qaytaryapti. Oyjon, gap qaytarganim yo'q shekilli. Siz jim turing. Bu haqiqatni aytdim-ku. Aka. Meni aybim nima? Shu farzand ko'rmaganimmi? Men qo'limda emas-ku. Yaratganning qo'lida-ku. Kelin, siz boring, ichkariga kiring. Boring. Mana yoqqa o'tirgan. O'tir mana yoqqa. Oyi, bu nima qilganingiz? Uyatmasmi? Shuncha paytdan beri xo'rlab kelyapsiz. Agar boshqa kelin bo'lganda, ketvorgan bo'lardi allaqachon. Aka, siz bilmaysiz-da kenayimni? Nimani bilishim kerak? Men qaytib kelganimni yuzimga solib, uyga sig'dirmayapti meni. Mana bugun oyimga ham gap qaytarishni boshladi. Menga qara. Agar sen tiling yaxshi bo'lganda, o'sha ering uyida yashab ketgan bo'larding. Tiling yomonki, kelining bilan chiqisha olmayapsan. Tinchlikmi aka? Jakenayimni yonidan oladigan bo'lib qopsizmi? A? Hey, men sizni singlingizman. Bir gap bor shekilli, a? O'chir ovozingni. Voy. Yaxshiyamki singlimsan. Bo'lmasam, abjag'ingni chiqarardim. Ko'rdingizmi, oyi? Uyingizga ham sig'may qoldimman. Hay, hay, tinchlaninglar. Sizdan uyga ham sig'may. Ovozingni ko'tarma menga. Bo'ldi, men bu uydan ketaman. Voy, voy, voy. Ko'yingiz joyga tushdimi? Nimalar deyapsiz? Bitta baxtsizni ikkita qilib o'tiribsizmi, oyi? Voy, voy, ey, xudoyim, hammasiga men aytdim. Siz aybdorsiz. Nima qildim men? Mana buni qarang tilini. O'zi gap qaytardi. Telefonni tekshiring. Nimaga kelding sen o'zi? Seni chaqirmadim-ku bugun chegin. Men ukamning oilasi buzilmasin deyapman. Aralashmagin. Hamma narsaga burningni tiqaverasan. Bor o'zingni xotiningga xo'jayinlik qilgin. Oyi. Xo'p, ertaga farzandli ham bo'lar. Keyin farzandi bilan ham chiqishtirmaysizmi? Keyin tirik yetim qilasizmi bolalarini? Tilini yig'ishtirsin. Hurmatimni qilib qo'ysin. Oyi, hurmat qilgan hurmat topadi.
opa. Sizning yoningizga kelishimdan maqsad qanday tushuntirishni ham bilmayman. Ochig'i boshimizga bunaqa ish tushmagan hech qachon. Hozir qaynonam meni erim bilan ajrashtirmoqchi. Nimaga ajrashtirmoqchi? Birorta asos, sabab bormi? Sababi tug'masligim. Faqat shu. Bu sabab bo'la olmaydi ajrashishga. Buni men tushunib turibman. Lekin uydagilarim tushunmayapti bu narsani. Bilasizmi, men erimni juda ham yaxshi ko'raman. Oilamni tinchligini, oilam bilan butun umr birga bo'lishni xohlayman. Lekin qaynonam, qaynsinglim meni sira ham chiqishtirmayaptilar. Sizdan bitta iltimos. Shu uyimizga borib, qaynonam bilan ikki og'iz gaplashsangiz. Iltimos. Faqat meni kelganimni qaynonam bilmasinlar. Maqsadim qaynonamni yomonlash emas. Shunchaki oilamni saqlab qolish. Singlim. Biz qo'limizdan kelgan hamma yordamni qilamiz. Bu yog'idan tashvishlanmang. Tug'masligingiz esa ajrimga sabab bo'la olmaydi. Xudo xolisa, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hayot oldinda. Bu farzandlarni ko'pligidan hali xudo xolisa bolalarni ovozidan juda ham quvonasiz. Aytganingiz kelsin opajon. Demak, uyga borasiz-a? Qaynonam bilan gaplashasiz-a? Xudo xolisa gaplashaman. Siz xavotir olmang. Rahmat sizga. Oilangiz buzilishiga biz mahalla komitetlari hech qachon yo'l qo'ymaymiz. Qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Rahmat opajon, Xudoga shukr. Charchamanglar. Sog' bo'ling. Sen bolanı o'z fikring, dunyo qarashing bormi o'zi? Aka. Siz ham menga nasihat qilgani keldingizmi, ha? Tushunmayman-da, nima? Oyim kelinga kelin odam emasmi? Yoki unda yurak yo'qmi? U ham birovning balasi. Yo esingdan chiqdimi? Nikoh o'qitilayotganda tan mahramlikka degan gaplar bo'lgan domlar bilan. Qani o'sha vada? U yetmaganda oyim bilan singlimga qo'shilib xotiningni yerga urganingni urgan. Aka. To'g'risi. Hammasi jonim bitib ketdi. Iltimos qiladim. Shu meni turmushimga aralashmanglar. Xo'p. Bu meni o'zimni turmushim, o'zimni hayotim. Hammasini o'zimga qo'yib beringlar, xo'p. Bundoq qarasam, uka, ancha o'sib qopsan. O'zingdan o'zing katta bo'lib qopsan. Men oilamizda bitta baxtsiz, ikkita bo'lishni xohlamayman, uka. Otam rahmatli vafotidan oldin menga shu gaplarni aytgan edi. Sen oilamizning katta o'g'lisan.
ukenga, singlinga, onangga sen mas'ulsan deb ketganlar. Men otamga qanday javob beraman? O'ylayapsanmi oxiratda? Yo, sen bu narsani o'ylamaysan. Dardu xayoling, xotining bilan ajrashish, tezroq bittasiga uylanib, farzand ko'rish. Hayotda bundan ham muhim narsalar bor. Shuni tushunasanmi? Oila muqaddas uka. Iya aka. Nima qildingiz? Nima qiling? Ajrashma. Ajrashma. Sabr qil. Shuncha sabr qilganim yetar. Sizni bolalaringiz bor. Abramas ikkita farzandingiz bor. O'g'lingiz, qizingiz bor. Menda nima bor? Ayting nima bor? Mana shu kursim bordir. A? Pulim bordir. Uyim bordir. Lekin farzandchi, farzand yo'q-ku aka. Kelin atelab shunaqa bo'lsin deganmi senga? Sabr qil. Sabr qil. Xudodan uzoqlashib qolganmizda Xudoni unutib qo'ydik. Mana bu kursdan boshqa narsani, birovga uylanishdan boshqa narsani bilmaymiz. Qayerdan bilasan? Ertaga birovni qiziga uylansang, guldek qiziga, undan ham bolang bo'lmay qolsa-chi, Xudo saqlasin. Qo'y. Sabr qil uka. Kelinim yomon emas. Aka, sen aqlli yigitsan. Keyinchi Unda xotinlarni to'g'ri, onam bu yoqda, bu yoqda singlimiz, jigarimiz, og'rigan barmog'imizni kesib tashlamaymiz. Xotinlarning gapiga kiravermayman. Biz yetkaymiz. Kerak bo'lsa, rol o'ynab bo'lsa ham oilamizni saqlab qolishimiz kerak. Xullas, uka, senga gapim shu. Vaqt borida aqlingni yig'ishtirib ol. Ertaga kech bo'ladi. Ajrashma uka. Mayli, omon bo'l. Balkim akam ham gapida jon bordir. Shuncha yil sabr qildim u. Nega Allohni bergan? Sinovga bardoshli bo'la olmayapman. Ey Allohim, o'zing yo'l ko'rsatgan. Xo'sh, kelinglar, nima xizmat? Endi Dilnoz opa, uyingizga bir ish bilan, bir masala bo'yicha keldik. Qanaqa masala ekan? Sizni oilangiz mahallada eng faol oilalardan biri edi. Biz siz oilangizdan bunaqa narsalar chiqadi deb sira ham kutmagan edik. Hoy-voy. Katta o'g'lingizni ko'rmasdan bo'lak qilib chiqarib yubordingiz oxiri. Qizingiz bo'lsa, ajrashtirib keldingiz. Sizlarni oilangizni umuman tanimay qoldim. Nima? Shu gaplarni aytish uchun keldingizmi uyimizga? Bizni vazifamiz shu. Oilalar tinch bo'lsa, biz ham tinch yashaymiz. Bu sizning oilangizga o'xshaganlar juda ham ko'p. Lekin aynan biz sizning oilangizni tinchligini o'ylab kelganmiz. Kimdir ustimizdan shikoyat qildimi? Yo'q. Shikoyat qilgani yo'q. Kichkina keliningizga ajrashasan deb qo'ymayotgan ekansiz. Tushunmay qoldim opa. Qanday qilib bir ona o'z farzandini, oilasini buzishi mumkin? Menga tug'maydigan kelin kerak emas. Tug'mayotgan bo'lsa, o'zi xohlab shunday bo'lmayotgandir opa. Hamma narsa Allohdan-ku axir. 5 yil kutdim-a shuni.
Men ham nevarali bo'lishni xohlayman. Qolaversa o'g'limning ham orzu havasi bor. O'rtoqlarini oldida boshini ko'tara olmay qoldi o'g'lim. Siz qayerdan bilasiz boshini ko'tara olmayotganini? Bunaqa muammo har kimning ham oilasida bo'lishi mumkin. Agar shu narsani deb ajrashish kerak bo'ladigan bo'lsa, bironta ham sog' oila qolmagan bo'lardi. To'g'rimi, Nasiba? To'g'ri. Sizi oilangiz tinchligi hozir biz uchun birinchi o'rinda bo'lib turibdi. Meni oilam bilan ishingiz bo'lmasin sizni, xo'pmi? O'zim nima qilishni juda ham yaxshi bilaman. Kelin meniki, o'g'il meniki. Xohlasam yashataman, xohlasam ajrataman. Xullas, sizlarga javob, turinglar. Opa, lekin to'g'ri ish qilmayapsiz. Uyam, birovni bolasi. Ertaga qizingiz kuni uni boshiga tushishi mumkin. Yoki qizingizga havasingiz kelyaptimi? Nima qildi meni qizimga? Sizlarga o'zi yaxshi gap yoqadimi? Ketinglar, bo'linglar, turinglar. Ye. O'rgildim sizdagi mahalla komitetidan. Turinglar. Baliq boshidan sasigan ekan o'zi. Boringlar. Boshimni qotirmasdan. Menimcha bu kelini chiqib shikoyat qilgani rostmikan? Hali gaplashib qo'yaman men u bilan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, qizim qayerdan kelyapsan? Avzoying buzuq, je boshqachasan? Oyi. Endi ko'nglingiz joyiga tushdimi? Mazza qilib, endi telefon o'ynab o'tiribsizmi uyda? Hech narsa bo'lmagandek. Tushunmadim. Nima qildim men? Tushunmadim. Nimani tushunmaysiz, oyi? Gapir. Mahalla komitetiga boruvdim. Yur, uyga ketamiz dedingiz. Qaynaning, ering kelib yalinib olib ketadi degandingiz. Aytganingizni qilib mana kelib o'tiribman uyingizda. Bir kun ham sig'masdan. Kuyovingiz boshqasiga uylanmoqdi, oyi. Yur dedingiz. Uyga ketamiz. Qaynonang, ering kelib yalinib olib ketadi. O'shanda sal obring balandroq bo'ladi degandingiz, oyi? Yo'q. Yo'q emas, oyi, mana shunaqa. O'z ko'zim bilan ko'rib keldim, hozir eshitib. Ishonmagin, yolg'on bari. Ishonmagin deysiz-u, oyi? Men ahmoq, sizni gapingizga kirib, keliningizga ham kun bermasdan o'tiribman. Yaxshi ham shu kelin menga o'xshagan emas. Oilam, uyim, joyim deb hammasiga chidab o'tiribdi. Voy, xudoyim, shu ham bormidi? Bechora kelinimni qancha qiynadim. Mana endi o'zim o'tiribman. Xo'sh, oyijon, endi rejangiz nima? Endi borib, yangi kelinga ham kun bermaymizmi? Endi sen ham meni aybdor qilyapsanmi, bolam? Men seni baxtingni o'ylagandim-ku. Oyi, yaxshi bo'ladi hammasi deb o'ylagandim. Meni baxtimni o'ylaganingizda borib oilamga aralashmagan bo'lardingiz. Aralashmaganingizda hozir mana shu yerda o'tirmagan bo'lardim. Oyi, baxt pul bilan yoki boylik bilan o'lchanadigan narsa emas. Sizning ko'zingizgacha oyi baxt faqat zeb zinat pul bo'lib ko'rinib qolgan. Bilasizmi shuni? Bitta sen qolganding menga o'zi shunaqa gaplarni gapirmagan. Hamma menga aql o'rgatavrasanlar, aql o'rgatib. Oyi, endi bu yog'iga nima qilishni o'ylang. Men ham shuni o'ylayman. Ha, aytgancha. Keliningizni endi tinch qo'ying. Bitta bolangizni oilasi buzilgani yetar. Hech bo'lmasa akam baxtli yashasin. Toba, toba, savli, hammasi menga yopishaveradi. Toba qildim.
Bahromjon bolam, kuni kecha Miyassar xolang boru, nevarali bo'pti. İşte biram xursand bo'ldim, biram xursand bo'ldim. Men ham qachon bir dugonalarimga nevarali bo'ldim deb maqtanar ekanman. Havasim keldi rostdan ham ularga. Oyi. Xudo xolasa siz ham nevarali bo'lasiz. Katta beshikdan olasiz. Siz ham hamma qator maqtanib yurasiz. Xotiningni bu yurishida qiyin o menimcha. Bahro, ajrash, bolam. Ming davolamaysanmi? Million million pul sarflamaysanmi? Baribir foydasi yo'q bolam. Chunki bularni qonida bor. Men surishtirib chiqdim, xotiningni qarindoshlarida bor ekan farzandsizlik. Oyi. Mena shuni o'ylab yuribman. Lekin azgina sabr qilaylik. Boylik bilan farzandi ertakacha yo'q deyishadi-yu. Xudoim berib qolar. Shuncha sabr qildik, yetmaydimi bolam? Oyi. Men ham xursand bo'lib yurganim yo'q-ku. Ertalabdan shuni eslatishingiz shart-a. Ancha o'sib qopsan. O'zingdan o'zing katta bo'lib qopsan. Men oilamizda bitta baxtsiz, ikkita bo'lishni xohlamayman uka. Otam rahmatli vafotidan oldin menga shu gaplarni aytgan edi. Sen oilamizni katta o'g'lisan. Ukangga, singlingga, onangga sen mas'ulsan deb ketganlar. Men otamga qanday javob beraman? O'ylayapsanmi oxiratda? Yo'q, sen bundan sen o'ylamaysan. Dardu xayoling, xotining bilan ajrashish, tezroq bittasiga uylanib, farzand ko'rish. Hayotda bundan ham muhim narsalar bor. Shuni tushunasanmi? Oila muqaddas uka. Iya aka. Nima qildingiz? Nima qiling? Ajrashma. Ajrashma. Sabr qil. Shuncha sabr qilganim yetar. Sizni bolalaringiz bor. Abramas ikkita farzandingiz bor. O'g'lingiz, qizingiz bor. Menda nima bor? Ayting, nima bor? Mana shu kursim bordir. Ha? Pulim bordir. Uyim bordir. Lekin farzandchi, farzand yo'q-ku aka. Kelin ataylab shunaqa bo'lsin deganmi senga? Sabr qil. Sabr qil. Xudodan uzoqlashib qolganmizda Xudoni unutib qo'ydik. Mana bu kursdan boshqa narsani, birovga uylanishdan boshqa narsani bilmaymiz. Qayerdan bilasan? Ertaga birovning qiziga uylansang guldek qiziga. Undan ham bolang bo'lmay qolsa-chi, Xudo saqlasin. Qo'y. Sabr qil uka. Kelinim yomon emas. Aka, sen aqlli yigitsan. Keyinchi, unda-munda xotinlarni to'g'ri, onam bu yoqda, singlimiz, jigarimiz, og'rigan barmog'imizni kesib tashlamaymiz. Xotinlarning gapiga kiraverma ukam. Biz yetkaymiz. Kerak bo'lsa, rol o'ynab bo'lsa ham oilamizni saqlab qolishimiz kerak. Xullas, uka, senga gapim shu. Vaqt borida aqlingni yig'ishtirib ol. Ertaga kech bo'ladi. Xullas, Shahlo, senga gapim bor.
Meni ham sizda gapim bor edi. Sen oldin meni eshitgin. Xo'p. Shahlo. Labbi. Men sen bilan ajrashmoqchiman. Nima? Ha. Ajrashamiz. 5 yil. Qisqa vaqt emas. Shu kungacha oshnog'aylarim oldi bosh ko'tara olmay qoldim. Onamning dakkalari, mahalla kuyini gap-so'zlari jonimga tegdi. Sen ham meni biroz tushungin axir. Qachon qarama, do'stlarim choyxonaga chaqirishadi. Do'stimki o'g'illi bo'ldim. Do'stimki qizli bo'ldim. Do'stimki beshik to'y qilyapman. Do'stimki o'g'il to'y qilyapman. Hammasini eshitish menga oson deb o'ylaysanmi? Meni ham ota bo'lish haqqim bordir, to'g'rimi? Lekin sen shuni o'ylayapsanmi? To'g'ri. Senga ham oson tutmayman. Lekin menga ham oson tutmagan. Bitta qarorga keldim. Men ajrashaman. Mayli. Ajrashar ekansiz. Sizga aytmoqchi bo'lgan gapim bor. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga Shahlo kerak edi. Gapiravering, eshitaman. Men turmush o'rtog'i bo'laman. Unda yaxshi. Shahlo yoningizdami? Ha, yonimda. Xullas, sizlarga bir xush xabarim bor. Eshitaman. 5 yillik mehnatlaringiz, olgan dori-darmonlaringiz zoye ketmadi. Yaqinda siz ota, Shahlo esa ona bo'ladi. Shundan menam sevinib ketganimdan sizlarga o'zim qo'ng'iroq qilib aytishni xohladim. Rahmat sizga, rahmat. Rahmat. Shahloni ham tabriklab qo'ying. Xo'p, xo'p, xo'p. Endi u bizning mijozimiz emas. Bemorimiz ham emas. Va nihoyat ona bo'ladi. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Kim ekan Bahrom aka? Zaksdan telefon qilishdi. Hujjatlarim tayyor bo'pti. Yaqin kunlarda sen ham ariza bersang, ajrashamiz. Deb aytaman-u, lekin ajrashishga hojat qolmadi. Yaqinda sen ona, men ota bo'larkanman. Rostam. Ha, rostan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'rdingmi? Aytishadi-yu. Sabr tegi sariq oltin.